ufurgan zamon azalari gul uzra urganda g'ujg'on moviy osmon solganda qalblarga tug'yon ilk muhabbat erur umrning boshi yoz iforin taratgan damda ko'ngillar shodon shildirar chashma umr yo'li bepoyon baxt esa mangu tuganmas ko'ringay bu shirin tuyg'u uchadi mayus musaffo osmonda suzar bulutlar ajab kim farag bash mayus oltin kuz sovuq shamollardan kutadi shafqat Thank you.
خش چاغ سماده اوچ گلیده کار آق لباس لبرکنر سیوم لی دیار گویا آیاز فصل اوت که سخکمن سیخرلی آخنگلر قالرمش مغزوم درغاچ قناتی ده کیدیرمیش خبر یورتیمده یانه بهار قویاش چراغلار کوک گومباز آستیده چمنلر قیغاز یانه بهار کیلدی یانه